Hurmatli aka-ukalar va chorva ishqibozlari. Sirdaryo viloyati Yangiyer shahridan sotuvda 12 bosh yangi partiyadagi g'onajilarimizdan, hurmatli aka-ukalar. Hammasi sog'lom. Kechagi kundagi partiyadagi g'onajilarimizga qaraganda ancha o'tkirroq g'onajilarimizdan kelgan. Hozir bir qator narx-navolar bilan tanishtirib o'tamiz. Soni 12 bosh. Manzil Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar. Hurmatli aka-ukalar, yaxshilab e'tibor berasizlar sifatlariga, yurish turishlariga. Hammasi sog'lom. Hammasi sog'lom. Narx-navolari juda ham yengil. Kechagi kundagi g'unajilarimiz ham hammasi sotilib ketdi, hurmatli aka-ukalar. Soni 11 bosh g'unaji qo'ydik, hammasi sotildi. Bugungi kundagi g'unajilarimiz, xudo xolasa, narx-navolari juda ham yengil. Hurmatli aka-ukalar, bo'lmasa narx-navolar bilan qisqacha tanishtirib o'taveramiz. Soni 12 bosh. Narx-navolarga keladigan bo'lsak, kelasizlar, mana shu g'unajilarimiz ichidan eng arzon narx-navosi 12 million 500 ming so'mdan eng arzon narx-navosi. Hurmatli aka-ukalar, 12 million 500 ming so'mdan. Kelasizlar, yo men yoqqanini tanlab olaman degan aka-ukalarimizga zo'rini tanlab olasizlar, 14 million so'mga o'ziga yoqqanini ma'qul kelganini ajratib olib ketishlaringiz mumkin. Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar. 12 boshda bir joyga bo'ladigan bo'lsa, oxirgi narx-navosi 13 million 150 ming so'mdan bo'ladigan bo'lsa, bir joyga bo'lsa baraka qilamiz. 13 million 150 ming so'mdan, hurmatli aka-ukalar. Sifatlari juda ham o'tkir g'unajilarimizdan. Xohlagan joylaringizga iloji bo'lsa solishtirib, eng oxirida bemalol kelib savdo qilishingiz mumkin. 13 million 150 ming so'm. Birortasini biror joyda aybi, nuqsoni yo'q. Yana kelganda bemalol ko'rib tekshirib olaverasizlar. Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar. Mana simental navosimiz bor. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, videosini tashlab beramiz. Buni ham videosi bor. Mana yerda cho'rni postera и naryoqda angus g'unajinimiz bor. Toza 100% variantidan. Qonigacha tekshirib olishingiz mumkin. Ularning ham videosini tashlab beramiz. Hurmatli aka-ukalar, mana bu 12 tani o'zi отдельный narx-navosi shunaqa. Hozir tashqarida ko'rsatganlarimizni mabodo videosi alohida, narx-navosi ham alohida bo'ladi ularning summasini. 13 million 150 ming so'mdan bo'lsa, bir joyga bo'lsa baraka qilamiz. 13 million 150 ming so'mdan. Eng baland narx-navosi 14 million so'm. Eng arzon narx-navosi 12,5 million so'm. Aloqaga chiqaverasizlar. 99lik 490 33 44. Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar. Kimgadir shunaqangi arzon narx-navodagi mollar kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zimizning Telegramda shaxsiy kanalimiz bor. Qiziqqan aka-ukalarimizga lichkasini tashlab beramiz, silkasini. 99lik 490 33 44 mana shu nomerimizda Telegram bor. Lichkamga yozib olsangiz, o'zimizning shaxsiy kanalimizga tashlab beramiz. Mana shunaqangi arzon narx-navodagi mollarni kuzatib turish imkoniyati bo'ladi. Xayr, sog' salomat bo'lasizlar. Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar, 12 million 150 ming so'mdan bir joyga bo'lsa, dastavkasi alohida summa bo'ladi.